Ben hazır, yani minus 6 yılı kayıttıdı. Yani iki yılı oturup sınıf. İsimim diyen produktiyle var, birinci produkt. İsimimi bozardı, uçup ayıttım, kup adamını taklif edeyim. Yani o ayı kançadı, 500 dolar, 300 dolar alardı. Bir ayda 12 post çıkart veremem diyen reklamalı kup olardı, ahma gerçeklik postu. Şimdi siz kim gelir ki var? Sonuçta ben ki var sizde. Ben size yetiyorum, bu doğumda 300 dolar, 500 dolar veremem doğumda. Şuna kadar boştan gelme, yok ki ne kıyasın? Hop, uşa paytda bizani usturli tarafimizda men o'ylayman ki, men yon atrofimda uşa paytda ham tadbirkorlar ko'p bo'lgan. Tadbirkorlarga aynan o'zlar eshitmoqchi bo'lgan gaplarni ko'proq gapirardik. Ya'ni faqatgina tadbirkorlar ko'p bo'ldi deganingiz nima degani? Ya'ni qattadir yurganmisiz, tadbirkorlar bor joyda yurganmisiz? O'zi qarindoshlarim atrofida ko'p tadbirkorlar bo'lardi, qo'shnilarimiz ko'p tadbirkor bo'lardi. O'zim ham ularga ko'p suhbatlashardim. Shuning uchun qanaqadir tadbirkorlar biznes marketingda nimadir xolayotganini his qilardim. Ko'pchilik bu sohaga aytaman-ku, kurs o'qib kirgan. Bizlar kurs o'qimasdan, tadbirkorlar bilan sizlarning yo'lingizda tadbirkorlar ehtiyojidan boshlangan, sizda o'zi tayyor klientskiy baza bo'lgan. Bo'lgan. To'g'rimi? Shunaqa bo'lgan. Tanish bilishlarga birinchi o'rinda sotchi boshlaganmiz, og'riq o'rganib olganmiz birinchi. O'zi nimada og'riq bo'yapti. Zo'r. Ya'ni siz produktdan boshlamagansiz, siz klientdan boshlagansiz. Segmentatsiyadan boshlagansiz. Zo'r. Ya'ni klient bor, bu klient o'rta kichik biznes. O'rta kichik biznes. O'rta kichik biznes. Nima beryapsiz ularga? O'sha paytdami? Da. Nima sotyapsiz? Asosan o'sha paytda 12 ta postmi? Bizda sal padacha boshqacharoq bo'lgan. Hozir ham, kстати, shunaqa modelda ishlaymiz. Misol uchun, sizda savdo strategiyasidan kelib chiqadi. Deylik, siz kompyuter sotadigan do'konsiz, bir oyda 100 ta kompyuter sotishingiz kerak. 26 ish kuni bo'lsa, diversifikatsiya qilsangiz, kuniga 4 tadan prodaja. Bu taxminan 10% sizga konversiya bo'ladigan bo'lsa, biz sizga bir kunda 40 ta murojaat olib kelishimiz kerak bo'lgan. O'shandan kelib chiqqanmiz. Hozir ham shunaqa deymiz. Biz standartni tarifikatsiya qilmaymiz. Chunki qaysidir gostinitsiyaga to'g'ri kelgan tarif, deylik, qanaqadir klinikaga to'g'ri kelmaydi yoki klinikaga to'g'ri kelgan restoranga to'g'ri kelmaydi. Har birtasiga individualni. Shuning uchun ham biz har bitta kompaniyaga alohida savdo strategiyasidan kelib chiqib turib, deylik, qilinadigan biror ishlarni anaqa qilib beramiz, plan qilib beramiz. O'sha paytda shunaqa qilinadigan ishni qayerdan olasiz? Mana men misol uchun yangi loyiha boshladim. O'sha aytaylik, xuddukxona, fast food boshladim dedik. Nima berasiz? Bir necha navbatda anaqani o'rganamiz. Qatta joylashganingizga ko'proq o'rganamiz, chunki sizga qo'shilib joylashdi. Fast food bu o'sha ko'proq retail baribir, retailda place baribir qator o'ynaydi. Agardagi shu yerda boshlagan bo'lsangiz, men ko'proq sizga maslahat bergan bo'lardim. Lokalni qanaqadir reklamni kanallar topish. Masalan, yonimizda moliya instituti, bu yerda nalogoy, masalan, insovat nalogoy, shu yerdagi masalan, eng kamida flyerlar tarqatish. Shunaqangi minimal xarajat bilan kontrol effekt olsa bo'ladigan reklama turlarini ko'proq taklif qilamiz. Agardagi sizda 5-6 ta set bo'ladigan bo'lsa, da, unda o'sha biz boshqacharoq podxodlar qilgan bo'lardi. Men 5-6 ta setli bo'lmoqchiman-da. Qanaqa yordam berasiz? 5-6 ta setli bo'lmoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda men maslahat bergan bo'lardim, agar siz fast food bo'ladigan bo'lsangiz, qanaqadir nishaga kirishingiz, baribir Evas, Fidap yoki Oqtepa lavash marafoniga siz qo'shilsangiz ham yetib ololmaysiz, chunki birinchidan sizda finansiy resurslar kamroq bo'ladi, xodimlar nuqtai nazaridan ham kamroq bo'ladi, i как reputatsiya nuqtai nazaridan ham sizda baribir anaqa pastroq bo'ladi. Shuning uchun men qanaqadir nishaga kirib olib turib, ko'tarilib ketishni taklif qilgan bo'lardim. Masalan, Turkiyada katta kartoshkani ichiga salatlar solib beradi, hali O'zbekistonda hali hech kim qilib ko'rmadi menimcha. Masalan, shunaqa variantdan turib ko'rishni taklif qilardim. Chunki baribir product is king, agardagi o'sha product eksklyuzivni bo'ladigan bo'lsa, Sergelidan ham daraja kelib yeb ketishsa kerak deb o'ylayman. Zo'r. Men bunaqa qilib ko'rdim. Siz maslahatingizda o'xshamadi. Kim aybdor? Menmi sizmi? Siz menga maslahat berdingizmi? Yo'q, endi maslahat degan tadqiqotimiz pulli, balki tadqiqot qilib bersak, balkim sizga hozir spontanni aytayotgan gipotezalar noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin. Shuni aytyapman-da, bu gipoteza-da? Gipoteza. Yo'q, gipoteza bilan ish boshlamaslikni ko'pchilikka taklif beraman. Kamida, eng kamida 3-4 ta gipotezalarning orasidan ham. Nechta klientga otkaz qilasiz? Men sizdan ishlamayman. Nech foiz? Hammani olasizmi? Yo'q, hammani olmaymiz. Men keldim, xuddi hali ochmaganman, lekin sizlar 5-6 ta. Bilasizmi, biz klientlarni ko'proq finansiy segmentatsiyaga bo'lmaymiz, ko'proq ilm nuqtai nazaridan segmentga bo'lamiz-da. Tushundim. Faqat nechta klient uvalgan qilasiz? O'rtadan 2-3 tada bo'lsa kerak, chunki bizda call centrimizni uchrashuvgacha ham o'zi saralab qo'yaveradi. Qanaqa qilib saralaysizlar shuni? Call centringiz bormi? Ha, call centrimiz bor. Gaplashinglar.